ishlarimni umuman oldirmayman, tishsiz qolaman bo'lmasa deb murojaat qilyapti, qattiq talab qilyapti akamiz. Stomatologiya Moskva shahri, metro Oktyabrskiy polya stansiyada joylashgan. Oktyabrskiy polya do'stlar Moskva shahrining 7-chi liniya metro stansiyasi bo'ladi do'stlar. Metroda adashmaymiz, WhatsApp nomerlar yozilgan, stomatologiyaga WhatsApplar orqali telefon qilamiz. Do'stlar, ahamiyat beramiz. Metroda adashmaymiz do'stlar. Ko'pchilik adashib qolyapti. Oktyabrskiy polya 7-chi liniya do'stlar. Navbatdagi bemorga nazar solamiz do'stlar. Qaranglar. Mana bu akamiz tishlarni oldirmayman doktor. Oldirmayman deb talab qilyapti. Sizlar ko'ring. Nima bu? Parodontoz do'stlar. Qanday qilib buni olmaslik kerak? Ko'ringlar do'stlar. Qaranglar. Har qanday odam ham tushunadi buni. Bu tishlarni parodontoz yuqori darajada. Ko'ryapsizlarmi bolalar? Mana. Bu yerda to'rtala tish ham olinadi do'stlar. Hech qanday imkoni yo'q saqlab qolishda. Faqat tishlarni olib tashlashga ko'rsatma bo'ldi. Ko'ryapsizlarmi bolalar? Juda ham ilinib turibdi, edib suyak so'rilib ketgan. Xuddi shunday holatlar parodontoz do'stlar. Parodontoz kasalligini juda ham ko'p videolarimda aytib o'taman. Tish kasalliklarining eng ko'p uchraydigan turi bu gingivit va parodontoz. Sog'lom tishlarning to'kilishi xuddi shunday bo'ladi. Shuning uchun do'stlar, ahamiyat beramiz. Bitta like bosib qo'yamiz. Do'stlar, musofir aziz opa-singillar, tishingizni asrang. Kanalga podpiska bo'ling, videolarni ko'ring, kuzatib boring. O'z vaqtida stomatologiyaga murojaat qiling aziz do'stlar, qadaylar bo'ldi. Davolaymiz. Bu qolgan tishlarni ham saqlab qolish uchun akamga tushuntiraman, bemor akamizga. Xudo xolosa, xulosa chiqaramiz. Lekin bu yerda faqat tish olinadi do'stlar. Sog' bo'lamiz. Faqat iltimos bitta like bosamiz aziz do'stlar. Omon bo'ling aziz do'stlar.